Aziz vatandaşlar, bana avtobusumuzda içki holatı. Hop, avtobusumuz 51 o'rindiqdan iborat. Hop, avtobusumuzda her bir o'rindiqqa zaryadka qilib ketish telefon imkoniyati bor. Kondisionerlari bor, kondisionerlari ishlaydi. Avtobus yurgan payt. Hop, oldin sidinada. Agar biletsiz bo'lgan taqdirda bolalik ayollar 3-chi, 4-chi sidinada o'tiradi. Agar bilet agar zakaz qilmoqchi bo'lsalaringiz, qarang, soat 11 gacha yetib kelishingiz kerak. Agar 11 dan kechiksangiz, bilet olishga qiynalib qolasiz. Agar uzoq joyda bo'lsangiz, bemalol kartaga pul o'tkazsangiz, onlayn bilet olib qo'yamiz. Bu ofitsialni avtobus Uztrans kompaniya davlat tomonidan qo'yilgan. Mana odamlar hozir turibdi hammasi. Nasib bo'lsa hozir mindirish boshlanadi. Mana o'zim ismim Jahongir. Mana o'zimni ko'rsatib qo'yaman.